Assalomu alaykum. Hududimizda hafta mobaynida yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda hafta noma dasturi. Studiyada Munira Qurolbayeva. Saylov bu fuqarolarning saylov kampaniyasida ishtirok etish yo'li bilan saylash hamda saylanish huquqini amalga oshirish shakli. Fuqarolarning jamiyat va davlat ishlarida bevosita hamda o'z vakillari bilan ishtirok etish huquqidir. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi, Jo'qorg'i Kengash hamda mahalliy kengash deputatligi uchun 5 yilda bir marta o'tkaziladigan saylov jarayoni joriy yil o'zgacha tus oldi. Bu yilgi saylovlarning afzalliklari: yangi saylov kodeksi asosida tartibga solinishi, saylovlarda ishtirok etadigan saylovchilarning oldingilarga nisbatan soni oshganligidadir. To'rtko'l tumanida ham ushbu jarayonlar yuqori saviyada tashkil etildi. Erta tongdan O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston respublikalari madhiyalari yangradi. Bu esa o'ziga xos ramziy ma'noga egadir. Bu yil ovoz beruvchilar soni 126063 nafarni tashkil etadi. Shundan ilk marotaba saylovda ishtirok etuvchi yoshlar soni 6104 nafardir. Tumanda jami 51 ta saylov uchastkasi mavjud bo'lib, saylovlarni ochiq va shaffof tarzda tashkil etish maqsadida fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organi tomonidan kuzatuvchilar ham jalb etilgan. To'rtko'l tumani Sho'roxon ovul fuqarolar yig'inidagi 462 saylov uchastkasida ham yangi kun har qachongidan o'zgacha qarshi olindi. Saylov jarayonlarini amalga oshirish uchun fuqarolarga barcha sharoit yaratilgan. Milliy ramzlarimizdan biri madhiya yangraganidan keyin ovoz berish ishlari boshlab yuborildi. Unda tuman hokimi Yangiboy Bobojonov ham ishtirok etib, o'zi munosib ko'rgan nomzodga ovoz berish jarayonini amalga oshirdi. Mazkur saylov uchastkasida 2861 nafar saylovchilar bo'lib, shundan 60 nafarini birinchi marta ovoz berish huquqini qo'lga kiritganlar tashkil etadi. To'rtko'l tibbiyot kolleji binosida mavjud bo'lgan 446 saylov uchastkasida Yangiobod hamda Beruniy mahalla fuqarolar yig'inining saylovchilari o'zi loyiq ko'rgan nomzodga ovoz berdilar. Ushbu jarayonda Beruniy mahallasining faol nuroniylaridan biri Latif ota Yoqubov ham qatnashdi. Bugün 2019 yıl 22 dekabr ana ertalabdan kelib öz namuzatımıza ovoz berdik. Toshkent hamda G'alaba mahallalarining fuqarolari uchun To'rtko'l pedagogika kollejida joylashgan 445-chi saylov uchastkasi belgilangan. Ushbu saylov uchastkasida jarayonlar ochiqlik va oshkoralik tamoyillariga asoslangan holda olib borildi. 1375 nafar saylovchi ro'yxatga olingan 441-chi saylov uchastkasi jamiyat hayotiga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimiz bilan gavjum. Ushbu hududda ovoz beruvchilarning 37 nafarini saylov uchastkasiga kela olmaydigan qariyalar, imkoniyati cheklanganlar tashkil etadi. Ular qatorida mahallaning eng yoshi ulug' fuqarosi Qutlug' 97 bahorini qarshi olgan Qurbonboy ota Yusupov ham bor. Yana bir mahalla e'zozida bo'lgan hamyurtimiz Otabek ota Jimonyazov ham mamlakat hayotidagi muhim jarayonlarga befarq emasligini ta'kidlagan holda nevarasi yordamida munosib ko'rgan nomzodiga ovoz berdi. 440-chi saylov uchastkasida ham jarayonlar qizg'in pallaga kirgan. Navoiy mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli bo'lgan mazkur uchastkada 1769 nafar yurtdoshlarimiz ovoz beruvchilarning 119 nafarini ilk marta siyosiy jarayonlarda ishtirok etayotganlar tashkil etadi. Birinchi marta saylovda ovoz beruvchilar qatorida Samarqand veterinariya instituti Nukus filiali birinchi bosqich talabasi Shermurod Saparovni ham aytish mumkin. Men Samarqand veterinariya institutining Nukus filialining birinchi kurs talabasiman. Bu saylovga birinchi bor qatnashdim. O'zim munosib bilgan nomzodga ovoz berib chiqdim. O'zi istiqomat qiladigan hududda joylashgan 479-chi saylov uchastkasida ovoz berish jarayonini amalga oshirdi. To'rtko'l tumanining Paxtachi ovul fuqarolar yig'ini Dehqonobod aholi punktida istiqomat qiluvchi Tuvoq Murod Abayev xonadonida qariyib 11 yildirki elektr energiyasi tarmog'i uzib qo'yilgan. 1,732,446 so'm debitor qarzdorlik sabab bo'lib kelayotgan ushbu muammo kuni kecha o'z yechimini topdi. To'rtko'l tumani hokimining farmoyishiga asosan tuman hokimligi zaxira jamg'armasi hisobidan qarzdorlik to'lab bartaraf etildi. O'zbekiston Respublikasi Bosh
prokuratura huzuridagi majburiy ijro byurosi, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman bo'limi rahbari, xodimlari hamda tuman hokimligi vakillari ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi xonadonlarida bo'lib, kommunal xizmatlardan mavjud qarzlari to'langanligini tasdiqlovchi to'lov topshiriqnomasi hamda oziq-ovqat mahsulotlaridan iborat yangi yil sovg'alarini topshirishdi. Tuman majburiy ijro byurosi tomonidan taqdim etilgan ma'lumotga asoslangan holda ushbu xayriya tadbiri doirasida 23 nafar oilalarning 32 million 532 610 so'm miqdorida qarzdorliklari qoplab berilgan. Shundan tuman elektr ta'minoti korxonasi hisob raqamiga 12 million 681 650 so'm, tuman gaz ta'minoti korxonasi hisob raqamiga 19 million 850 960 so'm o'tkazilgan. Bu orqali esa bir qator to'rtko'lliklar quvonchiga sabab bo'lindi. Qarzimiz bor edi. 1 million 780 ming. Rahmat prezidentimizga, to'rtko'lni hokimiyatiga ham majburiy ijroga rahmat ularga. Hammaga yangi kelayotgan yangi yillar bilan tabriklayman. Doim shu prezidentimiz hammasi sog' bo'lsin. Kundalik hayotimizda zarur bo'ladigan kommunal xizmatlarga ayniqsa qish faslida ehtiyoj ortadi. Bunday vaqtda gazsiz, elektr energiyasiz yashashning o'zi ayanchli holdir. Yuqorida keltirilgan 23 nafar oila a'zolari ko'rib guvohi bo'lganingizdek, shu zayilda istiqomat qilib kelayotgan edi. Endi to'siqlar bartaraf etildi. Tabiiy gaz mavjud bo'lmagan hududlarda istiqomat qiluvchi fuqarolarga gaz ballonlarini yetkazib berish, elektr energiyasidan uzib qo'yilgan xonadonlarni yana qayta tarmoqqa ulash ishlari amalga oshirildi. Ertadongdan boshlangan xayrli ish kechga borib yakun topdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining elektr energiyasi va tabiiy gaz yetkazib berish hamda iste'mol qilish sohasida to'lov tizimini yanada mustahkamlash, shuningdek, ijro ishi yuritish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlar to'g'risida farmoniga asosan majburiy ijro byurosi To'rtko'l tumani bo'lim tomonidan iste'molchilarning qarzdorligini undirish va debitor qarzdorlik sonini kamaytirish bo'yicha bir necha ishlar olib borilmoqda. Olib borilayotgan undirishlar davomida tumanimizda ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, to'lov qobiliyatiga ega bo'lmagan bir nechta qarzdor iste'molchilar bor ekanini aytib o'tishimiz kerak. Ushbu qarzdor iste'molchilar to'lov qobiliyatiga ega bo'lmaganidan tumandagi aholi debitor qarzdor soni va summasi oshib ketishiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Shulardan kelib chiqib, majburiy ijro byurosi To'rtko'l tumani bo'lim tomonidan tuman hokimi hurmatli Yangiboy Aminovich Bobojanov nomiga xat bilan chiqib, shu biz tomonidan berilgan xat tuman hokimi tomonidan ijobiy hal qilindi va shu xatga asosan farmoyish qabul qilindi. Shu farmoyishga asosan To'rtko'l tumani mahalliy byudjet hisobidan 2019 yil ajratilgan byudjet mablag'lari hisobidan jami 23 nafar qarzdor iste'molchining elektr energiyasi va tabiiy gazdan jami 32 million pul summa to'lanib, qarzdorliklar bartaraf etildi. Har bitta oila tinch va farovon hayot kechirishida oila a'zolari va yaqinlarining sog'lig'i muhim ahamiyat kasb etadi. Aholining salomatligiga e'tibor qaratish, ularning tibbiy xizmatga bo'lgan talablarini qanoatlantirish maqsadida To'rtko'l tumanidagi 1821 nafar aholi istiqomat qiluvchi Paxtaobod ovul fuqarolar yig'inida 42-chi qishloq oilaviy poliklinikasi filiali tez tibbiy yordam shoxobchasi ishga tushirildi. Endi bugun bizning yig'inimiz Paxtaobod ovul fuqarolar yig'ini Büyülün hesabında Abad Mahalle yerine düştü. Yine şu hükümetimiz tarafından da köp işler işlendi, yollarımız tamirlendi, su, içimlik suumuz geldi. Hem mesela hükümet rehberlerine rahmetine bugün bugün yine şu balnisamızı tamirlep yine bugün şunu aç, arabasında dursun. Ama ilimize katı köp yardım olup dur. Bizim ilimiz Törkül Tümen'inden 80 kilometr atrafında uzaklıkta yurt başımız şunun yanı yardım verip dur rahmet şu iyiliğimize. Bizim hemimiz bundan minnettar, inakaylar. Şunun için biz de halkımız olup ağzı bir sıktı. Yine Ötken bayramlarım kutlu merak olsun. Yine 22'sinde bayramımız var. Sayıda uçak halkımızla ağzı bir sıktı. Bu bayramım yakışı ötküzemez. Nesip olacak. Namzatları özümüzün halkın namzatlarımıza uvaz veremez. Ama tadil bayramların bir düşünlü yıl olup, ilimize, halkımıza bir yakışı yıl olsun o daim, ilimizin aklı bir çırını versin, yurt başımız, devlet rehberleri hem besine sağ olsun, ayıcak rahmet,
Yerimiz abad bo'lsin. Qishloq oilaviy poliklinikasi filialining ochilishida tuman rasmiylari va tegishli tashkilot vakillari hamda ovul fuqarolari qatnashdilar. 1994-yilda foydalanishga topshirilgandan buyon hech qanday ta'mirlash ishlari amalga oshirilmay qolgan qishloq oilaviy poliklinikasi qisqa muddat, ya'ni 2 oy davomida real montaj mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 245 million so'mlik kapital ta'mirlash ishlari olib borilganligi sababli bugun ko'rkam tusga kelgan. Binoda aholi salomatligini tiklash uchun imkoniyatlar yaratilgan. 2 nafar oliy toifali shifokorlar va 7 nafar hamshiralar faoliyat yuritayotgan mazkur binoda umumiy amaliy shifokor xonasi, tez tibbiy yordam shoxobchasi, emlash xonasi va kunduzgi shifoxona xonalari mavjud. Xalq deputatlari To'rtko'l tuman kengashining navbatdagi 49-chi sessiyasi o'tkazildi. Yig'ilishni tuman hokimi Yangiboy Bobojonov ochib berdi va olib bordi. Kun tartibiga tayangan holda dastlab O'zbekiston Respublikasi prezidentining hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha sektorlar faoliyatini yanada takomillashtirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining ijrosini ta'minlash maqsadida tuman sektor rahbarlarining hisobotlari tinglandi. Tuman bosh prokurori, ichki ishlar bo'limi boshlig'i, tuman davlat soliq inspeksiyasi boshlig'i, moliya bo'limi boshliqlari ma'ruza uchun so'zga chiqib, o'z sohalari doirasida 2019-yil davomida amalga oshirgan ishlari xususida batafsil ma'lumot berishdi. Yig'ilish davomida deputatlar tomonidan ham bir qancha takliflar o'rtaga tashlandi va o'z o'rnida qo'llab-quvvatlandi. Don sanoatning ko'plab tarmoqlari uchun xom ashyo, insoniyatning kundalik hayotidagi eng muhim oziq-ovqatdir. Yerga mehr berish, agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida samarali tashkil etilishi, dehqonov fermerlarning malakasi, eng asosiysi, ob-havoning mo'tadil bo'lganligi sabab joriy yil To'rtko'l tumanida g'alla rejasi ortig'i bilan bajarildi. Ushbu mehnatlarga munosib rag'bat sifatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qaroriga asosan To'rtko'l tumanidagi To'rtko'l don mahsulotlari mas'uliyati cheklangan jamiyatda investitsiya dasturiga asosan loyihalarni amalga oshirish jarayonlari o'z poyoniga yetdi. Shu munosabati bilan tantanali ochilish marosim hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari uchun press-tur tashkil etildi. Ochilish marosimida tuman hokimi Yangiboy Bobojonov, O'zdon mahsulot aksiyadorlik kompaniyasi boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari hamda soha mutaxassislari tabrik uchun so'zga chiqdilar. O'z o'rnida loyihaning qurilishida hissasini qo'shgan, jamiyatda o'zining bor mehnatini safarbar etgan ishchi xizmatchilarga ham sovg'alar ulashildi. Tantanali tarzda o'tgan ochilish marosimi press-turga ulandi. Umumiy qiymati 7 milliard so'm bo'lgan loyiha Turkiya davlatining Genç Tigirman makinalari kompaniyasi tomonidan qurib bitkazilgan. Bir yilda 21 ming, 22 ming tonna bug'doyni qayta ishlash quvvatiga egadir. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanida bugungi kunda hukumatning investitsiya dasturiga asosan sutkasiga 60 tonna bug'doyni qayta ishlaydigan zamonaviy, tejamkor va to'liq avtomatlashtirilgan un tegirmonni ishga tushirdik. Mana bugun bu yerda ishga tushirishimiz bilan bu yerda 20 dan ortiq ishchi o'rinlar yaratildi. Buni o'sha aytib o'tishimiz kerak, eng bir afzal tomonlaridan bittasi bu energiya tejamkor, to'liq avtomatlashtirilgan va o'sha zamonaviy sifatli mahsulot ishlab chiqarish sharoitini qiladigan tegirmon bo'ldi. Yangi loyihaning ishga tushirilishi bu bo'sh ish o'rinlari demakdir. 20 dan ortiq ish o'rinlari so'zimiz isboti. Zamonaviy, tejamkor, to'liq avtomatlashtirilgan, yuqori sifatli, raqobatbardosh mahsulot ishlab chiqarilishi, qulay, masofadan boshqarish, kam mehnat talab qilishi ushbu yangi loyihaning afzalliklaridir. Press tur davomida jurnalistlar uchun matbuot anjumani ham bo'lib o'tdi. Unda O'zdon mahsulot aksiyadorlik kompaniyasi boshqaruv raisining birinchi o'rinbosari ommaviy axborot vositalari xodimlariga tarmoq haqida kengroq ma'lumotlar berib o'tdi. Anjuman fikr-mulohazalarga, savol-javoblarga boy tarzda o'tdi. To'rtko'l tumanida diniy ma'rifiy soha faoliyatini takomillashtirish, mamlakatimizdagi ijtimoiy ma'naviy muhitni yanada sog'lomlashtirish, xotin-qizlar o'rtasida ma'naviy ma'rifiy tadbirlarni muvofiqlashtirish bo'yicha tuman kesimida 30 nafar ayollardan iborat targ'ibot guruhi o'z faoliyatini olib bormoqda. Ular tomonidan barcha ta'lim muassasalarida bu jonim kiygan liboslar mavzusida ko'rgazmali tadbirlar, hududlarda 142 marotaba xotin-qizlar o'rtasida kiyinish madaniyati bo'yicha suhbatlar o'tkazilib kelinmoqda. Ushbu targ'ibot
tadqiqot guruhi a'zolarining joylardagi ishlarini muvofiqlashtirish maqsadida zarur sharoitlarni yaratish, amaliy yordam berish uchun respublika targ'ibot guruhi rahbari o'rinbosari Oynisa Musurmonova, Amudaryo tumani xotin-qizlar qo'mitasi raisi Maryam Ahmedova va tuman xotin-qizlar qo'mitasi raisi Inobat Jumaboyevalar ishtirokidagi seminar "Fikrimiz dalilidir". Ma'lumki, mamlakat aholisini mevaga, oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyojini qondirish, eksportbop mahsulot yetishtirish maqsadida bugunga kelib, intensiv bog'lar barpo etilmoqda. Tumanda ham bu boradagi ishlarni yo'lga qo'yish maqsadida yig'ilish bo'lib o'tdi. Unda tuman hokimi, ilmiy tadqiqot instituti katta ilmiy xodimi, O'zbek oziq-ovqat holding yetakchi mutaxassisi, bog'dorchilik va issiqxona xo'jaliklarini rivojlantirish agentligi bosh mutaxassisi, qishloq xo'jaligi meva-sabzavotchilik yo'nalishi bo'yicha vazir o'rinbosari, Qoraqalpog'iston Respublikasi tijorat banklari xodimlari, tumanda faoliyat yurituvchi fermerlar, dehqonlar ishtirok etdi. Davra suhbati chog'ida soha egalari so'zga chiqib, intensiv bog' yaratishning ahamiyati, bu boradagi qulayliklar hamda tarmoq bilan bog'liq muammolarga to'xtaldi. Majlis yakunida fermerlar tomonidan bir qator takliflar kiritilib, atroflicha fikr-mulohazalar yuritildi. Ayni kunlarda tevarak atrofimizda pakildoqlarning shovqinli ovozi quloğimizga chalinmoqda. Bu jarayonlarning aksariyat qismi yoshlar tomonidan sodir etilishiga ko'p marotaba guvoh bo'lmoqdamiz. Holatlarning oldini olish borasida 4-yo'l tumani yong'in xavfsizligi bo'limi xodimlari tomonidan ijtimoiy soha obyektlarida targ'ibot tashviqot ishlari olib borildi. Tumandagi 68-chi hamda 4-chi soliy maktablarda o'tkazilgan uchrashuvda yong'in xavfsizligi bo'limi katta inspektorlari Bahrom Qurbonboyev, Obodboy Lepispoyevlar tinglovchilarga pirotexnika vositalaridan foydalanmaslik, uning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yish, ayanchli oqibatlari va mazkur vaziyat bilan bog'liq hayotiy misollarga to'xtalib o'tdilar. Bugungi kunga kelib, mas'ul rahbarlarning amalga oshirgan ishlari tadbirkorlar bilan hamkorligiga bevosita bog'liq bo'lib kelmoqda. Tadbirkorlarga keng yo'l ochish, ularning ish faoliyatini yanada kengaytirish uchun zarur sharoit yaratish maqsadida birgina 4-yo'l tumanida ham bir qator ishlar amalga oshirildi. Shu o'rinda ko'p yillardan buyon faoliyat yuritib kelayotgan tajribali hunarmandlarning talab va istaklarini inobatga olgan holda Beruniy ko'chasida joylashgan 4-yo'l savdo kompleksi mas'uliyati cheklangan jamiyat hududida hunarmandlar bozorchasi ishga tushirildi. Ushbu bozorning tantanali ochilish marosimida tuman hokimi, 4-yo'l savdo kompleksi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari, hunarmand uyushmasi xodimlari, a'zolari, keng jamoatchilik vakillari ishtirok etdi. Tadbir davomida hunarmand uyushmasi tomonidan tuman hokimiga, tuman hokimining iqtisodiyot va tadbirkorlik masalalari bo'yicha o'rinbosariga hamda qurilish va ta'mirlash ishlarini amalga oshirgan tashkilot rahbarlariga tashakkurnomalar topshirildi. 138 rasta 11 do'konni o'z ichiga olgan bozorda 50 bo'sh ish o'rinlari yaratildi. Har bir hunarmand o'z do'konida usta shogird ananasini yo'lga qo'ygan. Bu esa hunarmandlar soni yanada oshishiga, milliy urf-odatlarimiz, qadriyatlarimiz qadr topishiga xizmat qiladi. Tadbirkor Shuhrat Rajabov 2003 yilda asos solgan antika oilaviy korxonasi yildan yilga o'z faoliyatini kengaytirib bormoqda. So'zimiz isboti tariqasida oilaviy korxona tasarrufida tashkil etilgan antika nomli ovqatlanish shoxobchasini aytish mumkin. Baliq taomlariga mo'ljallangan ushbu tamaddixonaning ochilish marosimi ham o'tkazildi va unda tuman hokimligi vakillari, Markazobod mahallasining faollari ishtirok etdi. Kumbaskan hamda Paxtachi ovul fuqarolar yig'inida tashkil 30 gektar maydonga ega bo'lgan suvni ko'llarda oq amur, oq do'ng peshona, karp, mahalliy laqqa baliqlar ekstensiv hamda intensiv usulda ko'paytiriladi. Joriy yil ushbu korxonada 80 tonna baliq yetishtirilgan. Xalqqa xizmat qilish yo'lida tinim bilmay mehnat qilib, baliqchilik sohasining rivojiga o'z hissasini qo'shayotgan hamyurtimiz ish bilan band bo'lmagan aholi uchun ham keng imkoniyat yaratdi. Birgina ovqatlanish shoxobchasida 15 nafar yurtdoshlarimiz ish bilan ta'minlandi. Ulug'bog'lik nuroniy qutlug' 90 yoshli Durxonam aya hamda uning oila a'zolari bugun ko'zida sevinch yoshlari bilan qo'lini duoga ochib, ko'rsatilgan hurmat va e'tibordan cheksiz minnatdor ekanligini izhor etishdi. Hammangizni bayram bilan tabriklayman. Shu yo'qlagan hokimimizga ming rahmat. Bizani yo'qlab kelibdi, rahmat.
Bizeden kaçmasa Huday'dan kaçsın, minlep yaşlara girsin. Hemişe inşinde insanlığını yok versin. Durxonim Satimova singari bir qator hamyurtlarimiz 1941-1945 yillarda front orti mehnat qatnashchilari holidan xabar olindi. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 27 yilligi qolaversa yaqinlashib kelayotgan barcha orziqib kutadigan yangi yil bayrami arafasida tuman hokimligi hamda bir qator hamkor tashkilotlar tomonidan tashkil etilgan oziq-ovqat mahsulotlari to'rtkunlik nuroniylarga hadya etildi. Ullibog' ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi Ayitboy Masharipov, Durxonim Satimova, Qarash Berdiklichev, Zulayho Bobojonova, Jumagul Mambetova hamda Ibn Sino mahalla fuqarolar yig'inida umrgizorlik qilib kelayotgan Marviza Molmanyakova, Rozimboy Qurbonovlar qo'llarini duoga ochib, Musaffo osmon, osuda hayot uchun shukronalar aytishdi. Xalqimizga xos bo'lgan azaliy ezgu qadriyatlari barhayot ekan nuroniylar. Keksalar doimo hurmat va e'zozda bo'ladilar. Yurtimizda kitobxonlik madaniyatini oshirish borasida ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan, umumiy o'rta ta'lim maskanlarida o'tkazilib kelinayotgan tadbirlar ham bunga misol bo'la oladi. Ana shunday tadbirlardan biri Urganch shahridagi 31-sonli umumta'lim maktabida ham o'tkazildi. Maktabning jonkuyar pedagoglari Shahlo Rahimova, Nilufar Bobojonova, Rayhona Yo'ldoshevalar boshchiligida o'tkazilgan badiiy kecha davomida o'g'il-qizlar tomonidan kitoblar haqida bir-biridan qiziqarli she'rlar, hikmatlar aytilib, yig'ilgan mehmonlar e'tiboriga havola etildi. Shu kabi tadbirlarning o'tkazilishi yosh avlod vakillarining ma'naviy jihatdan yetuk inson bo'lishlariga xizmat qiladi. Tumandagi 3-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ko'p yillik kasbiy tajribaga ega bo'lgan boshlang'ich ta'lim o'qituvchisi Xanifa Madrahimova tomonidan 1 soatlik ochiq dars tashkil etildi. Alifbe darsligidan o'rin olgan V harfi hamda V tovushi mavzusi asosida o'tkazilgan dars jarayonida zanjir, ortiqcha harfni top, klaster singari interfaol o'yinlarga murojaat etildi. Boshlang'ich sinfda o'tkazilgan yana bir noan'anaviy dars jarayoni 30-son maktabda ham bo'lib o'tdi. O'qituvchi Yulduz Ramanovaning kor mavzusidagi darsida ham o'quvchilar qish fasli, uning o'ziga yarasha tarovati, mavsumda nishonlanadigan bayramlar, tabiat hodisalari haqida batafsil ma'lumotlarga ega bo'ldilar. Mana qish fasli kirib keldi, yangi yil arafasi. Shu o'quvchilarni vaqtlarini mazmunli o'tkazish maqsadida, ta'tilni mazmunli o'tkazish maqsadida shu ochiq darsni o'tdik. Ochiq darsimizda ko'plab metodlardan, o'yinlardan foydalandik. Aynan bu ochiq darsni o'tkazishdan maqsad har bir o'qituvchi o'z ustida ishlashi, yanada ishini sifatli, ta'limni sifatli olib borish maqsadida ushbu ochiq darsni o'tdim. Bu turdagi noan'anaviy interfaol darslar yoshlarning bilim salohiyatini yanada oshirib, ularning fanni o'rganishga bo'lgan ishtiyoqini kuchaytiradi. To'rtko'l tuman bolalar va o'smirlar sport maktabi yana bir musobaqaga mezbonlik qildi. Sportning yunon-rum kurashi asosida tashkil etilgan bellashuvda Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahri, Kegeyli, Beruniy, To'rtko'l tumanlarining sport maktabi tarbiyalanuvchilaridan iborat 100 nafarga yaqin yosh polvonlar ishtirok etdi. Dastur avvalida Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazining tumandagi bo'limi rahbari so'zga chiqib, har bir kelajak avlod sport bilan shug'ullanishi, qolaversa kitobga oshno tutinishini aytib o'tdi. So'ngra musobaqaga start berildi. 11-14 yoshli kurashchilar ishtirokidagi musobaqalar murosasiz bahslarga boy bo'ldi. Umumjamoa hisobidagi yakuniy natijalarga ko'ra Kegeyli tumani sportchilari 3-chi o'rin, Nukus shahar sport maktabi tarbiyalanuvchilari 2-chi o'rin, To'rtko'l tumani yoshlari esa 1-chi o'rinni egalladilar. Bilamiz, qish mavsumida noxush hodisalarning sodir bo'lish ehtimoli birmuncha ortadi. Bunga sifat sertifikatiga ega bo'lmagan qo'lbola isitish vositalaridan foydalanish, dudbo'ronlarni mavsum oldidan ko'rikdan o'tkazmaslik va belgilangan tartibda tozalanmaganligi sabab bo'ladi. Xorazm viloyati yong'in xavfsizligi boshqarmasi tomonidan yong'inlarni oldini olish, qish mavsumiga to'liq tayyor bo'lish borasidagi aholining bilim va ko'nikmalarini mustahkamlash borasida bir qator ijobiy ishlar amalga oshirildi.
Shuningdek, Urganch shahri va Qo'shko'pir tumanlaridagi mahallalarda istiqomat qiluvchi aholi xonadonlarda elektr tizimlari va gaz tarmoqlaridan qanday foydalanayotganliklari ko'zdan kechirildi. O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan fuqarolarga noxush holatlarni yuzaga keltiruvchi vositalardan foydalanish mumkin emasligi tushuntirildi hamda kerakli tavsiyalar berildi. Har bir oila a'zosiga isitish qozonlari dudbo'ronlarini albatta mavsum oldidan tozalatish lozimligi, favqulodda vaziyatlarda evakuatsiya qilish jarayoni tushuntirildi va bunday holatlarda tartib bilan harakat qilish zarurligi qayd etildi. Oilada yosh bolalar qarovsiz qoldirilganda har xil turdagi yong'in sodir bo'lishi, gaz va elektr jihozlardan noto'g'ri foydalanishning mudhish oqibatlari, is gazidan zaharlanish holatlari hayotiy misollar orqali aytib o'tildi va xonadonlarga mavzuga oid eslatmalar tarqatildi. Ko'cha ko'yda harakatlanar ekanmiz, bevosita yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Bunday vaqtda yo'lda qanday harakatlanish kerakligini o'g'il-qizlarga o'rgatish maqsadida Urganch tumanidagi 12-soyli umumta'lim maktabida boshlang'ich sinflar oyligi doirasidagi yashil chiroq, sham chiroq nomli tadbir bo'lib o'tdi. Ko'chaga chiqdim, bunday qilib, sayohatdim, bunday qilib, mashinalar chillashdi, ushtab qattiq chug'urlardi, militsiya keldi, bunday qilib. Haydovchilar baqirishdi, dadamni chaqirishdi, dadam meni choydi bunday qilib, men yig'ladim shunday qilib. Boshlang'ich sinf o'qituvchisi Muborak Ahmedova tomonidan tashkillashtirilgan tadbirda o'quvchilarning bir-biridan qiziqarli chiqishlari yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat baxsh etdi. Bu kabi tadbirlarning o'tkazilishi o'sib kelayotgan yosh avlod vakillarining sog'lom hayot kechirishlari va yo'l harakati qoidalarining buzilishidagi ko'ngilsiz holatlarning oldini olishda muhim omil bo'lib xizmat qiladi. O'zbek Invest Export Import milliy sug'urta kompaniyasi faoliyatini yanada takomillashtirish yuzasidan tasdiqlangan kompaniya yo'l xaritasi tadbirlarining 11-15 bandida belgilangan vazifalarning ijrosini ta'minlash, kompaniya tomonidan sug'urta xizmatlarini tashviqot qilish hamda joylardagi muammo va kamchiliklarni bartaraf etish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligining tashabbusi hamda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ko'rsatmasiga binoan 2019 yilning dekabr oyida O'zbekistonning barcha hududlarida tadbirkorlar uchun ochiq eshiklar kuni o'tkazilmoqda. Ushbu tadbirlar doirasida O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasining Xorazm viloyat filialida ham ochiq eshiklar kuni tashkil qilindi. Ushbu tadbirga kompaniyaning mijozlari, tadbirkorlar, kichik biznes hamda aholi vakillari taklif qilingan. Ular bu yerda sug'urta sohasiga oid o'zlarini qiziqtirgan har qanday savollarga javob olish imkoniyatiga ega bo'lmoqdalar. Bu haftanoma dasturidan o'rin olgan so'nggi lavha edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali uchrashguncha omon bo'ling.